Bloomberg agentligi 2-aprel kuni dunyodagi 500 nafar milliarder reytingini e'lon qildi. Quyida ularning top 10 ligi keltiriladi. Reytingda Amazon internet do'kon asoschisi va egasi Jeff Bezos yetakchilik qilyapti. Uning boyligi 150 milliard dollarni tashkil etadi. Yil boshidan beri bu ko'rsatkich 22 milliardga oshdi. Reytingning 2-chi qatoridan Microsoft rahbari Bill Gates joy oldi. Uning boyligi 100 milliard dollardan ortiqqa teng. Fransiyalik biznesmen Louis Vuitton Moët Hennessy kompaniyalar guruhi prezidenti Bernard Arnault 89 milliard dollardan ziyodroq kapital bilan 3-chi o'rinni egalladi. Amerikalik tadbirkor, dunyodagi eng yirik va eng taniqli investorlardan biri Warren Buffett 84.4 milliard dollar bilan 4-chi pog'onani band etdi. Undan keyingi o'rinlardan Facebook asoschilaridan biri Mark Zuckerberg 66.4 milliard dollar hamda tadbirkor Inditex asoschisi va sobiq prezidenti Amancio Ortega joy oldi. Uning kapitali 66.2 milliard dollar. Amerikalik tadbirkor Oracle korporatsiya ham asoschisi, direktorlar kengashi raisi Larry Ellison 58.4 milliard dollar bilan reytingda 7-chi o'rinni egalladi. 8-chi pog'onada Google qidiruv tizimi ham asoschisi Larry Page. Uning boyligi 58.2 milliard dollarni tashkil etadi. Top 10da so'nggi 2 pozitsiyani meksikalik tadbirkor Carlos Slim 56.7 milliard dollar va Google qidiruv tizimi asoschisi Sergey Brin 56.6 milliard dollar bilan egallagan. Bloomberg reytingi hammasi bo'lib dunyoda 500 milliarder kiritildi. Kutib o'tirganingizdek, Namanganda tug'ilib, ayni paytda Rossiyada yashovchi Alisher Usmonov reytingda 70-chi o'rinni egalladi. Uning boyligi 16.3 milliard dollarga baholanmoqda. Reyting ma'riflariga ko'ra, milliarderning boyligi 1 yilda 2 milliard dollarga ko'paygan. 1963 yilda Buxoroda tug'ilgan va Ural tog' metallurgiya kompaniyasi rahbari bo'lgan Iskandar Mahmudov 4.8 milliard dollar bilan 385-chi o'rindan joy oldi. Sizlar bilan birga bo'lgan Ratus, milliarderlardan yana kimni bilasiz? Kommentariyga yozing. Keyingi videoda ko'rishguncha sog' omon bo'ling.